Yana qaytaraman, biz milliardlab dollar haqida gapiryapmiz. Siz onangizga juda yaqin bo'lgansiz. Har qalay to'ng'ich farzandsiz. Uning biznes kelishuvlaridan ogoh bo'lgandirsiz. Siz u bilan dunyo bo'ylab turli marosimlar, turli bazmlarga safar qilardingiz. Onangiz nima bilan shug'ullanganini bilgandirsiz. Oyi, bizda shuncha pul qayerdan paydo bo'ldi deb so'ragandirsiz. Men bilganman, lekin bilamanki, bunday mablag' mavjud emas. 2 milliard Nechchi unda? Ну, я не знаю точных цифр. Я 100% знаю, что даже именно даже половина той суммы, которую они указали, даже четверть была бы чуть-чуть за Аниq raqamlarni bilmayman, lekin bilamanki, ular ko'rsatayotgan mablag'ning hatto yarmi ham, hatto choragi ham ko'pirtirilgan bo'lardi. Hech kim aniq isbot keltirmayapti. Nega bir mablag'ni keltirishyapti? Har qanday odam, siz ham bu yerda bo'la turib bizdagi voqelikni bilasiz. SMB bu ayblovlarni va mablag'ni umumiylashtirmayotganiga hech kim ishonmaydi. Har qanday odam o'sha aktivlarga qarab narxlari yuqoriroq ko'rsatilayotganiga guvoh bo'ladi. Кого бы кто бы их кто бы ими не владел, но даже этот сам маленький факт показывает, что не только дела, но и всё обвинение утрировано полностью.